Bugun qo'ylarim 5 oylik bo'ldi. Hammasini yig'ib bir bayram qilib beray. Tug'ilgan kunga bozorlik qilib kelyapman. Bugun bayramligidan xabari yo'q bularni. Bugun bir bularga maxito qilib beray, bir maza qilsin. Unda boshladik. Oh, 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 buni qarang. Tabga qarab olma qo'shamiz. Bir maza qilsin bugun qo'ylarim. Bugun bularga bir vaqt ajratdim mana. Ko'kolamizdan olib kelganmiz. O'zimizni milliy pichoq, Juice Master, shu drabilkalarimizga bonus sifatida berayotgan pichog'imiz. Endi bunga ozgina suv qo'shamiz. Aralashtiramiz. Endi buni beramiz, bir maza qilsin. To'lgan kun boshlandi. Qo'ylari lekin xabari yo'q bundan. Qani bismillahirrohmanirrohim. Oh, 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 oh. Ozgina qilgan mehnatimiz sizga yoqqan bo'lsa, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib turing. Bundan-da qiziq videolarni qo'yib boramiz. Ma'lumot o'rnida shu mahsulotimiz sizga yoqqan bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Dastavkalarimiz butun O'zbekiston bo'yicha mutlaq tekin. Hammaga rahmat.